Madina, nur shahri, iymon shahri. Uning qalbida Masjid an-Nabaviy qadri o'slagan. Bu shunchaki masjid emas, balki payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning abadiy maskani. Asrlar davomida u joy daxlsiz, muqaddas va tegilmas bo'lib kelgan. To bir paytlar shunday dahshatli, aqlga sig'mas fitna haqidagi shivirlashlar tarqalgunga qadar. Bu fitna ushbu muqaddas maskanning hurmatini chilparchin qilishiga yaqin edi. 557-hijriy yil. Ikki kishi Madinaga keladi. Begonalar, yo'lovchilar. Ular o'zlarini g'arbdan kelgan hojilar, taqvodor va sadoqatli insonlar sifatida ko'rsatishadi, ammo tashqi ko'rinish ortida boshqa maqsad yashiringan edi. Ular payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qabriga juda yaqin joydan kichik uy ijaraga olishadi. Kechasi shahar uyquga ketganda ular ishga kirishadi. Uylarining ostidan tonnel qazib, asta-sekin muqaddas hujra tomon yaqinlashib borishadi. Har tong sahar oldidan qazilgan tuproqni olib chiqishardi, na aravalarda, na bochkalarda, balki kichik xaltalarda, sezdirmay. Kunlar, haftalar o'tadi, hech kim shubhalanmaydi. Ammo minglab chaqirim uzoqlikda kimdir barchasini ko'rayotgandi. Shom, Suriya. Sulton Nuriddin Zangiy saroyi. U uxlaydi, ammo uning tushlari bezovta, takror va ogohlantiruvchi edi. Har kecha bir xil manzara, bir xil yuzlar, bir xil ogohlantirish. Tushida payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam zohir bo'ladilar. U zotning ovozlari ravshan va shoshilinch edi. Meni himoya qil. Ular kelmoqda. Ikki qizg'ish yuzli kishi. Sulton uyg'onib ketadi. Sovuq ter bosgan, qo'llari titraydi. U eng yaqin maslahatchisi Jamal al-Musaliyni huzuriga chaqiradi va hammasini aytib beradi. 3 kecha ketma-ket bir xil tush. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning o'zlari meni ogohlantiryapti. Maslahatchi so'raydi: "Unda nega hali bu yerdasiz?" Bir zum sukut cho'kadi, so'ng qaror qabul qilinadi. Sulton Zangiy Madinaga yo'l oladi. U shaharga kechasi yetib keladi, ammo o'zini e'lon qilmaydi. Maqsadini aytmaydi. U kuzatadi, kutadi, yuzlarini sinchiklab ko'zdan kechiradi. So'ng so'raydi: "Madinaning hamma ahli meni kutib oldimi?" "Ha, barchasi. Faqat 2 marokashlikdan tashqari. 2 taqvodor kishi doim ibodatda bo'lishadi. Ularni menga olib keling." Sultonning qoni soviydi. 2 kishi uning oldiga keladi. Ularning yuzlarini taniydi, ularni tushlarda ko'rgan, qo'llari qaltiramaydi, yuzlari sokin, ammo ko'zlari nimanidir yashiryapti. "Qayerda yashaysizlar?" "Masjid yaqinida, janobim." "Meni o'sha yerga olib boring." Ular qorong'u ko'chalar orqali uni boshlab borishadi. Jimjit uy, pol ustida oddiy gilam. Sultonning yuragi qattiq uradi. U oldinga chiqadi, gilamni ushlab tortib oladi. Va u yerda teshik, tunnel, to'g'ridan-to'g'ri payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning qabriga tomon ketgan tunnel. Ular gapirmaydi, chunki endi aytiladigan gap qolmagan edi. Sulton harakatga o'tadi. Fitnachilar yo'q qilinadi, ularning rejasi barbod bo'ladi. Ammo u bilardi, bu yetarli emas. Himoya mutlaq bo'lishi kerak. Qirollik farmoni bilan ishchilar chaqiriladi, muqaddas hujra atrofida xandaq qaziladi. Oddiy xandaq emas, eritilgan qo'rg'oshin bilan to'ldirilgan chuqur xandaq. Olovli qalqon, to'siq. Hech bir inson undan o'ta olmaydi. Madina yana osoyishta uyquga ketadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning qabri xavfsiz. Sulton Shomga qaytadi. U tush boshqa hech qachon qaytmaydi. Ammo bu hikoya qoladi. Ba'zilar buni tarix deydi, ba'zilar afsona. Ammo inkor qilib bo'lmaydigan bir haqiqat bor. Iymon muqaddas narsalarni himoya qiladi.